Assalomu alaykum, hurmatli dehqonlar, bog'bonlar, kanalimiz kuzatuvchilari. Bugun biz Parkentda Norchontol fermer xo'jaligidamiz. Bu yerda mevali daraxtlar ko'chatlari ishonchli va sifatli tarzda yetishtiriladi va bu ko'chatchilik, bu ko'chatlar haqida ma'lumotni Abdurov akamizdan bugun olamiz. Bizda asosan gilos, olma, olxori, o'ri, shaftoli, nok ko'chatlari asosan yetishtiriladi. Yangi sortlarmi yoki eski sortlar qanaqadir? Biz iloji boricha o'sha eng zamonaviy, dunyo standartida eng zo'r bo'layotgan ko'chatlarni yetishtirishga harakat qilamiz. Hozir ham bizda hamma navdan ko'p qismini o'sha yangi bo'lgan zamonaviy navlar tashkil qiladi. Lekin o'zimizning mestik navlar ham bor. Unga talab bo'lgani uchun hovlilarga qilganmiz, lekin asosan katta bog'larga biz o'sha yangi navlarni o'zini chaynatadigan mahsuldor serhosil navlarni tavsiya qilamiz. Endi hozirgi yangi chiqayotgan navlarni eski oldingi navlardan ustunligi nimada? Masalan, ba'zi dehqon bog'bonlar borki, eskidan o'zimizning eski navlarni ekib keladi, lekin normal daromad hosil olishadi. Ulardan afzalligini aytib o'tsangiz, shu yangi navlarni. Birinchi navbatda eski navlarda уже nimalar kasalliklarga chidamsiz. Ya'ni eski navlar oldin bo'lgan, u mahalda bo'lmagan kasallik, yangi kasalliklar chiqyapti. Eski navlar u yangi kasalliklarga immuniteti yo'q. O'shaning uchun yangi navlarni biz tavsiya qilamiz. Ularda o'sha kasalliklarga chidamli bo'lgan immunitet bor. Bu birinchisi, ikkinchisi hosildorligi, ya'ni eski navlarda ko'pida o'zini chaynatish degan narsa yo'q. O'zini chaynatmagandan keyin siz boshqa chaynatuvchi eksiz kerak yoki chaynatuvchi eksiz ham uniqa zo'r bo'lmaydi u. Keyin solkashlik bo'ladi. O'sha narsalarni bartaraf qilgan holatda yangi navlarda chiqarilgan shu navlarni biz tavsiya qilamiz. O'shaning uchun biz yangi navl ekish tavsiya qilamiz. Bu ko'chatchilikda hozir masalan katta bog' qiladigan bog'bon odam o'ylanadi-da baribir. Hozir ko'chatchi ko'p, ko'chat qiladigan ko'p, lekin sinalgani, ishonchlisini topish hozir muammo bo'lyapti. O'shaning uchun bizdan o'zimiz uzumchilik bilan shug'ullanganimiz uchun boshqa sohamiz dehqonchilik bo'lgani uchun ko'pchilik bizdan mevali daraxtlarni, ko'chatlarni ham so'raydi-da. Sizlarda gilos bormi, olma bormi deydi. Shuning uchun biz mana shu internet ijtimoiy tarmoqlardan ham kuzatib boramiz. Shuhrat akani o'zimiz ham shogirdi bo'lamiz. Va shuni o'zimiz ko'zimiz bilan ko'rib xalqqa tavsiya berish uchun kelganmiz aslida. Endi har bitta turda ham, gilosda ham, olmada ham har viloyatlarda ob-havo har xil bo'lgani uchun erta pishar, o'rta pishar, kech pishar bo'lib har xil tanlangan navlar bizga rayonga qarab, o'sha rayonda bozoriga qarab turib, navlarni erta pishar yoki kech pishar tavsiya qilamiz. Masalan, vodiylarga biz erta pisharlarni ko'proq tavsiya qilamiz. Erta pisharlardan zo'r sortlardan Giant Red, Royal Toga degan navlarimiz bor. O'zini chaynatadigan kech pishar navlarimiz Toshkent viloyatiga tavsiya qilamiz. O'shanga qarab, rayonga qarab turib biz belgilab beramiz. Mana shu nav mana shu rayonga yaxshi ketadi. Ha, ya'ni qaysi iqlimga qaysi nav tushishini aniqlab o'shanga qarab beriladi. O'zi navlari biz chetdan kelganda уже qaysi rayonga qaysi nav tushadi, uni hammasini biz ko'rib moslashtirib nima qilganmiz, o'shanga qarab mijozlarga shu tavsiya qilamiz. Bular bu ko'chatlar hammasi payvand taglik, payvand qilingan. Payvand qilingan. Bular bizda hammasi o'sha yovoyisi ekiladi, klon podvoylar bor. Olchi o'zimizni yovoy podvoylar bor, o'shalarga payvand qilingan hammasi. Bo'lmasa boshqa haligi o'rik, nok, olma ko'chatlarni ham bir ko'rsak. Bu ko'rdik, juda chiroyli. Bu ko'chatlar qaysi paytga tayyor bo'ladi sotuvga? Bu ko'chatlar o'zi kuzda tayyor bo'ladi. Bu ko'chatlar o'zi kuzda tayyor bo'ladi, lekin sotuv boshlangan. Biz hozir sanaganmiz, sanog'i chiqqan. Sotuv onlayn boshlangan. Odamlar buyurtma berib, zakrat berib, уже tayyorlanib. Ha, oldindan. Bizda asosan har yili ham shu ko'chat sotilib bo'ladi, deyarli kuzgi shu noyabrgacha ko'chat sotib, kam ko'chat qoladi. Undan keyin qazib berib yuborish qoladi. To ekilish vaqtigacha deyarli tugab qoladi. Ekilish vaqtigacha tugab qoladi. Agar hozir ham masalan shu videoni ko'rayotganlar telefon raqamlarini qo'yib ketsak bo'laveradi, murojaat qilib. Video murojaat qilishga shoshilish kerak, chunki hozir ishonchli ko'chat kam. Aynan ekilgan paytda so'rasa, qolmagan bo'lishi mumkin. Ko'pchilik endi noyabrda hali vaqt kelmaganda, sentabrda harakat qilamanmi, hali vaqtli harakat qilyaptim deb o'ylaydi. Lekin u kech qolgan bo'ladi, chunki u ko'chat bizda
yarim metr bo'lganda, sanoqqa yaroqli bo'lganda sanaymiz, uni sotish boshlanadi. Hisob olinib sotish boshlanadi. Tushunarli. Bo'lmasa, nariga ko'chatlarni bir ko'rsak. Bu yerda mana har bitta ko'chatga armatur tiqilganmi yoki hali qishiq o'sganlariga ham faqat? Ko'pincha qishiq o'sganiga, lekin o'sha qishiq o'sgani ham ko'pincha bir 70% ga borib qoladi. Padvoyda shunaqa nima bo'lsa, yondan chiqib padvoyda, ha, padvoy gulanganda qishiq o'sib qolishi mumkin, to'g'ri qilish maqsadida buni qilib qo'yganmiz. Bu hozir buni armatur qo'yib, to'g'ri o'stirganingiz bilan, baland qilganingiz bilan ertaga ekilishda bu kesiladi, kesib beriladimi yoki ekilishda kesiladi, lekin buni qishiq bo'lgan joyi ko'pincha belida bo'ladi-da, u kesiladigan joydan pastda bo'ladi. Biz uni klientga shu to'g'ri qilib yetkazishimiz kerak. O'shancha armatura boylanadi bunga. O'sha sotish paytida kesib beriladimi yoki shunday beriladi? U mijoz talabiga bog'liq. Kesib bering desa, kesib beramiz. Standart o'zi razmeri. O'zim kesaman desa, o'zi kesib beradi. Har xil 80 60 dan 90 gacha turiga, mevaning turiga qarab, naviga qarab. Qachon agar siz o'sha qishda sovuqdan oldin kesadigan bo'lsa, ozgina zapas qo'yib 1 metr qilib, chunki sovuq urishini hisobga olib kesamiz. O'zi asosan biz qishda ekkanlar kesmaslik tavsiya qilamiz. Iloj boricha kesmay turish kerak. Bahorda bemalol kesilaveradi. Bu tarafi nok, a? Bu tarafi nok. Bu yog'i olma oxirgichi. Olmani qanaqa nechta turi bor mavjud? Bular ham xuddi shunday haligi gilosda aytganingizdek, o'sha iqlimga o'rganib iqlimda shunga yarasha sortlar tavsiya qilinadi. Endi hammada hozir mashhur bo'lgan shu Pink Lady eng zo'r navi shu bor bizda. Keyin Devil Gala shu o'rta pisharroq, kech pishar o'shunaqa bu ham xuddi gilosga o'xshab. Endi bularda erta pishar olmada juda ham ommalashmagan, olmada erta pishari juda ham nima emas, lekin shu o'rta pishar, kech pisharlardan eng yangi navlardan ko'paytirib qo'yganmiz. Bizda shu har yili yangi navdan nima qilamiz? Chetdan olib kelib, moslashtirishga harakat qilamiz. Yengillashishga harakat qilamiz. Tushunarli. Xo'p, aka, bu mevali daraxt ko'chatlarini aynan Norchontol fermer xo'jaligidan olish dehqonlarga qay darajada qulay, plus tomonlarini aytsangiz. Xo'p. Afzalliklarini. Birinchi navbatda biz hamma ko'chatimizni naviga kafolat beramiz. Ikkinchidan bizda onlayn ekishdan oldin va ekishdan keyingi onlayn konsultatsiya bepul 1 yillik onlayn konsultatsiya taqdim etiladi Norchontoldan ko'chat olgan odamlarga. U adinning o'sha mijozligi gruppa kanal ochilgan Shuhrat aka Abrorov o'zi tomonidan maslahat berib boriladi. Savollarga javob berib boriladi. Xo'p. Keyin 500 tadan 1000 tagacha ko'chat olgan odamlarga biz O'zbekiston bo'ylab bepul dastavka hamda o'sha bog' ustasi vakillari tomonidan har bir viloyatda o'sha ekish jarayonida qatnashish beriladi. O'sha ekish jarayonida borib ko'rsatib, qanaqa bir kishi maslahatlarni berib keladigan vakillarni yuboramiz. Ya'ni u xo'jalikda o'zining vakillarimiz bor. O'sha olgan ko'chat olgan odamni ekish jarayonida bu beradi. Ekish jarayoniga borib, maslahatlarni berib, ko'rsatmalarni berib keladi. O'zi borib o'sha joyiga, bog'iga borib qilib keladi shu yerda. Tushunarli. Va shu o'rinda, hurmatli do'stlar, opisaniya qismiga va kommentariya qismiga ustozimiz Shuhrat Abrorovichni Telegram guruhlarini va YouTube kanallarini qo'yib o'tamiz. Kirib, o'zlaringizga kerakli bo'lgan, ya'ni bog'dorchilikka oid, mana shunaqa dehqonchilikka oid foydali kontentlar qilgan u yerda va mana shu gilos bo'lsin, olma bo'lsin, nok bo'lsin, har bitta nav haqida alohida ko'rsatuv tayyorlab, ma'lumotan bergan. Guruhlarga a'zo bo'lib savollaringizga javob olishingiz mumkin va YouTube kanallariga o'tib, u yerda o'zingizga kerakli bo'lgan ma'lumotlar, ilmlarni o'zingizga olishingiz mumkin. Ko'chatlar uchun va mana shunaqa agronomlik darslariga qatnashmoqchi bo'lganlar uchun, hammasi uchun ekranda raqamlar. Keyin agar shu qatnasha olmagan darslar ham videolari bemalol sotuvda bor, videolarini olib bemalol sotib olib foydalansa bo'ladi odam. O'zim ham mana shu kursda o'qiyapman, sababi ommaga chiqishda kimgadir noto'g'ri informatsiya berib qo'yishdan qo'rqib, mana shu dehqonchilikka oid o'zimizda ozgina ilm shakllantirib va undan keyin ommaga taqdim etsak yaxshi bo'ladi degan maqsadda o'zim ham mana shu onlayn darsligida borman. Kiringlar, birgalikda o'qiymiz va agar sizga sifatli, ishonchli
eng keraklisi sinalgan ko'chatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, Norchontol fermer xo'jaligiga murojaat qilib, ko'chatlarga buyurtma berishingiz mumkin hozirdan. Chunki ertaga ekish vaqtida, ekish vaqti kelguncha ko'chatlar tugab qolishi mumkin. Katta ehtimol bilan hozir kunda ham 60% ga yaqin ko'chatimiz sotildi. Bundan buyog'iga ham sotuv davom etyapti. O'sha ekki har yili ham ekki vaqtigacha ko'chatlarimiz ko'p soni, ko'p miqdori tugab qoladi. Rahmat Abdurov aka, ishlaringizga rivoj. Sog' bo'linglar.